Assalomu alaykum nurli tabrik jamoasining kuzatuvchilari. Ayni damda biz Chinobod elida Ra'no opamizning xonadonlaridamiz. Bu yerda biz bir-biridan mehr muhabbatli bo'lgan farzandlari va yaqinlari nomidan tabriklash uchun, qutlash uchun yedik. Sanoqli soniyalardan so'ng sizlar bilan mana shunday yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz, olam aro mehrida onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Tabriklaymiz ana muborak bo'lsin deymiz. Endi mana shunda tabriklaymiz deylar. Qarsilar chalqamiz. Muborak bo'lsin deymiz onajon. Tabriklaymiz deganlar yana bir bora o'ta qarsilarni chalib qo'yamiz ha onajonimizga. Mana shunday shukrona kunlar muborak bo'lsin deymiz. Avvalo assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum. Allohning nazari tushgan, Allohning fayz va barakati yog'ilgan fayzli xonadonning qadrli mehmonlari. Assalomu alaykum deymiz. Uzoq yaqindan tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar, onajonlar, opalar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin deymiz. Va mana shunday shukrona kunlar onajon muborak bo'lsin deymiz. Mana shu yerga mana shunday surprizlarni tashkil qilinishida, ana sizlarni qutlab kelishimizda onajon mana shunaqa bo'lishini kutuvdingiz? Yo'q. Lekin mana shunaqa surprizlarni ko'rdingiz, ha? Ko'rdim, bir paytlar o'shani havas qiluvdingiz, to'g'risini ayting. Mana o'shanday baxtli kunlar mana bugun Xudo xohlasa sizni mana shunday yaxshi kuningizda ro'yobga chiqdi. Ana endi sizga mana shu yerda bitta qiziq savolda. Mana shu yerga kimning nomidan tabriklab, qutlab keldik onajon? Sizlarmi? Kumush aychalar. Adashmadingizmi? Yo'q. Adashsangiz 50 ming shtraf bor-da bizda. Bo'pti, bo'lmasam o'zim aytaman. Sizni dunyolarga alishmaydigan, sizni hammadan ko'p yaxshi ko'radigan onajonimiz bizni oilamiz malikasi. Onajonimiz bizni oilamiz farishtasi. Onajonimiz bizni jannatdagi bo'stonimiz deb turgan, bir-biridan mehr muhabbatli bo'lgan farzandlaringiz va yaqinlaringiz. Va albatta aytganingizdek Kumushoyxon nomlaridan tabriklab qutlab keldik. Bitta qarsilarni chalib qo'yamiz. Mana onajon barimiz sezibdilar. O'shandan tabrik kelishini. Muborak bo'lsin deymiz onajon.
Bizlarga mana shu yerga kelishdi oldin bizlarga telefon orqali bog'lanishdida, qani bugun kimni xursand qilamiz, kimni tabriklaymiz desam, ular aytdilarki, bu dunyoda qalbi eng toza, qalbi mehrga to'la bo'lgan mehribonimiz onajonimizni xursand qilamiz dedilar. Xo'sh, onajonimizga nima deylik? Qanday so'zlar bilan ularni xursand qilaylik desam, onajonimizga yurakdagi, qalbdagi so'zlarimiz bisyor, lekin nimadir to'sqinlik qiladiki, buni o'zlariga to'g'ridan to'g'ri ayta olmaymiz dedilar. Balki onajonimizga yurakdagi, qalbdagi so'zlarimizni ayta olmasmiz, lekin onajonimizga bo'lgan mehrimiz cheksiz va samimiydir dedilar. Albatta onajonlarimiz baxtimizga sog' salomat bo'lishsin deymiz. Albatta onajonlarimizga bo'lgan hurmat e'tibor so'zlarda emas, mana shunaqangi amalda ham chiroyli o'z isbotini topadi degan umiddamiz. Ona endi qizingiz nomidan bitta she'r aytib beraman-da. O'sha qizingiz, mana farzandlaringiz, nevaralaringiz nomidan qabul qilasiz. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yu mehri boshqacha. Kirsa hamki 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda. Onajonim bor hayotda, albatta yashash boshqacha dedilar. Onajon yana bir bora mana shunday shukrona kunlar muborak bo'lsin deymiz. Alloh mana shunaqa yaxshi kunlarni ko'pini ko'rib bering deymiz. Mana ortiq chog'liqlarni hammasini rohatini ko'rib, davri davron surib yurish nasib ro'za aylagan bo'lsin deymiz. Ana endi mana onajonlarimizdan chiroyli tilaklarni, istaklarni qabul qilsak, mana shu yerda yaxshi niyatlarni, dil istaklarni bildirmoqchi bo'lgan onajonlarimizdan qabul qilamiz. Marhamat onajon. Yaşlardan təbrikləmən, Xudayım 100 yaşlarga çıxıb öşkəsib yetkən, bağalarının rahatını görgən, artıq çoğluqlarının toylarını görüb oturuş nəsib etkən. Təbrikləmən. Katta rahmat deymiz. Endi ajoyib tilaklarni, istaklarni mana ustozim bo'ladilar-da, Zamira opa. Maktabda o'qitgan, mana matematika fanidan bizlarga yozishni, chizishni, hisoblashni o'rgatgan hayotdagi maslahatdosh ustozimiz bo'ladi. Marhamat. Menem chiqanim Rena'nın tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Xudoyim ko'p uzoq yosh bergan bo'g'ay, bolalarning rohatini, to'ylarini ko'rib yurmaklar nasib etgay. Mahsuramizdan ko'rmay ketgan yaxshi kunlarini shu Renaga bergan bo'g'ay Xudoyim. Meni ortiqlari ko'payotir. Bizleri ko'payavergay, uylantirib, uzatib bermaklar nasib etgay. Hammaning uyida yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin, sog' salomat yurib, bordi keldimiz uzilmasin. Sizlarning ham ishlaringizga katta rahmat deymiz ustoz. Mana bugun ajoyib kun ekanda. Mana ustozim necha yildan beri ko'rmadim. Mana Ra'no opa sababli mana shunday baxtga erishdim mana. Katta rahmat deymiz ustoz. Boringizga shukr. Ana endi tilaklarni, istaklarni mana onajonimizdan davom ettiradilar. Marhamat. Menem tabriklayman mama, uzoq yashab, ortiqlarni oldida sog' yuring. Hamisha eng yomon kunimiz shunday bo'lsin. Quvonchli siz yurgaysiz. Katta rahmat deymiz. Ana endi marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, nazarlarimiz uchun rahmat, sizga ham studiya rahmat deganlarimiz uchun. Opam men uchun dunyodagi eng aziz inson. Izlash haqirsin, Xudoyim. Hojam bo'lib turganda hammalar kelib o'tirish nasib etsin. Opa izlash haqirsin, sizni yaxshi ko'ramiz. Qizlarimiz nomidan tabriklayman. Elimizda sog' salomat yuring. Bizat kamyomatlar tabriklayman. Xudoyim ahtiqlarimizni erdirgaysiz, sog' bergaysiz. Izlashlarga kiring, opa. Rahmat, sizlarga sog' bo'ling. Opamni ko'rmagan kunlarni siz yetishgaysiz, Xudoyim.
Katta rahmat deymiz. Endi katta farzand bilan endi Onlara bulusu var. qanilar? Ha, bu yerda emasmi, ha? Qani farzandlar, qizlar yana bo'lsalar kelinglar. Marhamat. Bizning aql var. Yana tabriklayman. Adam ko'rmaganda siz ko'ring. 100 yoshlarga kiring. Bugunni mana shu tashkilotchisi endi mana shu Ko'mshoy singlimiz-da. Bitta qarsiylarni chalib qo'yamiz. Endi men o'yladim, musofirda bo'lsa keraklar deb o'yladim-da. Ko'pincha bizga musofirda mana shunaqangi nimalar bo'ladi, buyurtmalar bo'ladi-da. Onajoningizni Ko'mshoy singli bitta savolda onajoningizga oxirgi marta qachon yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Yana sizni yaxshi ko'raman. Bo'lmasam bitta bag'ringizga bosib qo'yasiz, ha? Boring. Tabriklaymiz. Ana mehmonlar ham birin-ketin kelyapti. Marhamat, keling. Ana. Qani keling. Bo'lmasam onajonimizdan mana issig'ida tilaklarni, istaklarni qabul qilib qo'yamiz, ha? Ha. Keyin o'yinni ustasiligin. Leyla abla, tebriklayman. Evvel abla, assalomu alaykum. Shunday yoshlarni ko'pisini ko'rish nasib qilg'ay. Xudoyim shu aqtiqlar, chovliqlar, yovliqlar ko'rish nasib qilg'ay. Bizlar ham to'lg'an kun to'y deb kelib nasib qilsin. Tebriklayman yana bir bora. Katta rahmat deymiz. Qani yana bormi tilaklarni, istaklarni bildiradigan? Qani kelinglar. Marhamat. Savaş tebriklayman. Babamız ben ijazlar kirim. Katta rahmat deymiz. Bo'ldilarmi? Bormi yana? Marhamat. Yine tebriklayman. İzleyiciler kirim. Bizem vaqtimizda sağ salomat yuring. Katta rahmat deymiz. Mana yig'lamasdan ham tabriklasa bo'lar ekan buni. Kulib tabriklayaptilar. Ha, albatta quvonch tilaklarda. Qani kelaveringlar. Bir chetdan. Bo'ldilar, bo'lmasa Rano o'zingiz mana shu kelgan davraga, mana shu davradagilarga ikki og'iz marhamat. Men fevral oyida tug'ildim. Fevralda shunday dedilar. O'zini qurbon etib 2 kunda tezroq bahor kelsin deb 2 kundan kechgan dedilar. 28 kun. Shuning uchun tezroq bahor kelsin, hammangiz bahorda yashnab yuraveringlar. Hammangizga rahmat. Meni silab kelganlaring uchun. Men kelsalaringiz bilmadim, yana ko'p o'rtoqlarim bor edilar, ketib qoldilar. Mana nasib etibdi. Hammangiz sog' salomat bo'linglar. Bog'alaringiz yadingiz sog' yuringlar. Hamma yaxshi kunlarda borib qilaylik. Xudochiligimiz ming yilchilik bo'lsin bu bahor. Xudolarim sen bilan opasingizday abisimiz. Xudo xolasa hamma vaqt teng tashib, bog'alarning egiligini sen bog'alaring, men bog'alarim, men seniki. Shu hammamiz yaxshi kunlarda borib keldik qilib, shu bog'alarning yegliklarini ko'rib, do'stim Zamira Mo'minjon bilan qo'sha qolinglar. Mo'minjonim do'stim, mening klassdoshim. Xudoyim bog'laring yaxshi kunlar bo'larim, bog'larim mening bog'larim. Bizlarga bular shunday yaxshi borib keldik qilamiz. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Eng yaxshi narsa salomatlik bor. Salomatlik bo'lsa hamma narsa izna. Mana eng yaxshi ko'rgan kuyovim chiroyli. Hamma to'ylarda boshqacha biletlardan bu boladan sog' bo'lay. Ya'ni sizning aytganday muhojirlikdan emas, boshqa yerda yashaydigan qizlarim bor, kuyovlarim. Hammasi chiroyli, kuyovlarim yaxshi, hammasi bir-biridan yaxshi. Bularni birini ortib qo'yib bo'lmaydi. Hammasi yaxshi bolalar. Bari sog' bo'lay. Shu bolalarning yegliklarini ko'rgay. Bizlar ham yondash qilib yurganimiz shu qari bo'lsa ham 100 yoshlarga borib, hammaga shu salomatlik, uzoq umr tilayman. Rahmat sizlarga. Katta rahmat deymiz. Ana endi Zoirjon aka kuyovlardan ajoyib tilaklarni eshitsaga marhamat. Yaxshi rahmat. Yine tug'animiz bilan tabriklayman. Ular bu bog'lardan aqllanganida bizlarning oldimizda sovuq yurgay qilgan, ularning rohatini ko'rib, to'ylarni ko'rib, birgalikda hamma sovuq yurgay qilgan. Sovuq qo'y. Yine tabriklayman. Katta rahmat deymiz, marhamat aka. Tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. Eldimizda
ko'pchilik 100 yoshga kirgan tabrikda o'tmoq nasib etsa bular. Sog' bo'ling. Katta rahmat deymiz. Ana endi u yoqda ham mehmonlar bormi? Bor bo'lsa, oxirida bir qabul qilib olamiz. Hozir mana shu yerda endi o'ynaymiz deb turgan onajonlarimizdan tilaklarni, istaklarni qabul qildik. Endi o'yinga beramiz-da, bularni zeriktirmasdan, ha? Xudo xohlasa. Marhamat, bo'lmasam qo'shiqlarimiz albatta sizlar uchun bo'ladi. Sho'x-sho'x qo'shiqlarimizga o'ynayverasizlar. Qani onajonlar o'ynaymizmi? Bo'ldi, bo'lmasa albatta qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Qozoqchadan boshlaymiz. Bo'ldi. Qozoqcha bo'lsa, qozoqcha. Qani yetdik.
Katta rahmat deymiz barchangizga. Mana shu yerda jo'shirib o'ynagan opalarimizga, onaxonlarimizga yana bir bora mana shunday shukrona kunlar muborak bo'lsin deymiz. Ilohim bayramlarga ulanib, boshimiz yaxshi kunlardan chiqmasin deymiz. Ana endi tarqamaymiz, mana shu yerda
bir chiroyli qilib bir esdalikka tushsang, mana shu parda tarafga o'tsanglar, mana shu kundan bir esdalikka bir rasmga tushib qo'yamiz-da. Qani o'tida hammasi. Xalas, tursangiz ham zo'r bo'lardi. Tebriklerine şunu ispat edilen şu için keldik tebriklerine. Ulayım şu faziletlerini şu dostumuz o hemşe kollar kuatısın. Şuranın şu tuğulunu tebrikleme. Ulayım şu başı onlardan, kızlardan, artıklardan, emmesinin yaxşılıklarında, toylarında özü başka şu olsun dostumuzla birlikte şu ruh bollattı. Şu anadan da sağlık, selamet, baxt dileymen, rana uzağlığını dileymen. Nam sağ olsun, şu Allah'ın baxtına, emmesinin yaxşılıklarında özü başka şu olsun. Şu anda hemşe yaxşı günlerde şunları tebrikler yine hem önce nasip etsin. Yani yurtumuz taş olsun, sağlık, selamet olsun. Şu anda hem yaşlılar gelip tebriklerini hem önce nasip etsin. Yaxshi tilaklar bildirildi. Öyle şartlarda mas'ulların ruhları şad olsun, canlar cennetten bo'lsin. Qolgan ömrünü şu farzandlarına, nevarelerine bersin. Allah ise bana ana Xudoning tug'ilgan kuni bilan qizg'in tabriklaymiz. Uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bolalarning qalbida sog'lik, salomatlik bersin. To'ylarni ko'rsin. Hammasini xush-quvvat. Shu xonadonga hammamiz yaxshi bo'lgan to'ylar kerak. Tabriklayman. Tebriklaymiz. Şu farzandlarni, nevaralarini hamda salomat bo'lsin. Bizlarga kirib. Qani Muzaffar akamizdan ajoyib bir tilaklarni eshitamiz. Marhamat. Katta rahmat deymiz. Albatta mana shu yerda yaxshi tilaklar, istaklar bildirib o'tilgan barcha insonlarni ham mana shu tilaklari Allohning dargohida ijobat bo'lishiga albatta tilakdoshimiz opamizga yana bir bora mana shunday shukrona kunlar muborak bo'lsin deya tabrik loyihamizni o'z nihoyasiga yetkazligini ma'lum qilamiz. Barchangizga katta rahmat.